Assalomu alaykum, hurmatli mekendeşler, jana internet kullanıcıları, jana Özbekistan Respublikasının elderi. Sizlerge kecheki Nursultan Nazarbayevning obrashenie soyusu aytıp keterilem. Kısaca al yerde biraz düşünmüştür bolgon boy vaqında. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, siz nima gap deyi kanalni tomosha qilyapsiz? Sizlar bilan men Muhammad Ali. Aziz do'stlar, kechagina 18 avgust kuni bo'lgan voqea bu. Mana shu joyda Nursulton Ro'ziboyev o'zbekistonlik MMA jangchisi g'alaba qozonganidan so'ng g'alabani nishonlayman deb bayrog'imizni olgan va nishonlayman deb turgan chog'ida hakam uni "Sen yutganing yo'q" deb e'tiroz bildirib bayrog'imizni otib yubordi. Mana shu uchun hakam kechirim so'radi, lekin u nohaqligini men hozirlar ko'rsatib beraman. Demak, hakamning o'ylashi bo'yicha birinchi taym tugadi xolos. Nursulton Ro'ziboyev hali yutmadi ekan. Hozir yutganligini ko'rsataman sizga. Mana hozir video qo'yib beraman. Shu yerda qirg'iz sportchisi qo'lini urib yutqazganligini bildiryapti. Yana qaytarib sekinlashtirib ko'rsataman. MMA jangida va umuman yakka kurashlarda raqib o'zini yengilganligini ko'rsatmoqchi bo'lsa, og'riqqa chidolmaydigan bo'lsa, raqibni tanasiga 3-4 marotaba sekin-sekin urib qo'yadi va yengilganligini tan oladi. Xuddi shunaqa vaziyat mana bu jangda ham bo'lgan edi. Lekin hakam buni o'yli ko'rgani yo'q. Hakam qayga qaradi, mal hayronman. Assalomu alaykum. Rahmat ketdi. Sog' bo'linglar. Bormayman desa, men javob etta hech qanaqa g'alaba bo'lmaydi, boshqa bo'lmaydi dedi. Kutiga ham javob berisha olmadi, kutiga. Hech qaysi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bu Sovsado internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksi deb olib ketdilar. 3 oy oldingi holatdagi rasmingiz bo'lsa ko'rsatasiz. Mana aka, mana 3 oy oldin olib ketgan rasmim aka. Shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketdim aka. Mana 3 oylik rezultati aka. Yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kep olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman. Yaxshi, garantiya bilan ishoninglar. Assalomu alaykum birodarlar, tojik. Mana shu mora baroy minoksidil magamina 3.5 baroy rishon dori giribdi budam. Va shuma metonel omada yamijab girin. Interneti sobsavdo.ru. Bugun negizinde alar shol флагты ой вагында бүттөлектеле 2-чи раунд башталайын дегенде ага берип салышкан. Бирок мен айтып түшүндүргөм 2-чи раунд башталат. Азыр турмес кылтасын десем айтып түшүндүрсөм да ал мен түшүнбөй койгон. Ошол себептен ыргытып берген флагын кайра аларга кайтарып берип койгом. Анан ошо флаг жөнүндө сөз болуп атыр. Флагды ыргытып берди деп мен ар бир мамлекеттин флагын терең урматтайм, сыйлайм. Кыргызстанды кандай сыйласам да Өзбекстан мамлекетин ошондой сыйлайм. Бизге коңшу, бир тууганбыз. Ассалому алейкум хаммага, Кыргызстанга ham ассалому алейкум. Бу видео обращение 18 күн август күнү Web Profile турнирде болгон талпага, ишкалда болгон халатларга тегишли. Биринчиден Судья байрогымызды ыргытыпты, сөкинипты, өзүчө итарыпты. Нима хакы бар биз байрогымызды ыргытыпырышка, ыргытыпырышка, жок, гапырышка, сөкинишке нима хакы бар? И битте өзүмгө 1000 киши талпага келипты, урамызды, башка кылабыз деп. Нима хакы бар бу мехмон буна кылышка? Келген миллаты жаманы болмайды. Odamni yomoni bo'ladi deyapsizlar. Xo'p, bitta bo'lsa gapirsam bo'ladi, ikkita bo'lsa gapirsam bo'ladi. 1000 kishini qaysi birini gapiray? Qorasuvdagi qirg'izistonliklarga tegishli. Qorasuvdagi qirg'izistonliklarga, ashi bo'yda bo'lganlarga, ashi kungi bo'yda bo'lganlarga tegishli bu video obrashenie. Kecha Premier Ferda yozganimni o'zlaringizga kerakli joyini qirqib olgansizlar, qolgan joyini o'chirib olgansizlar. Qorasuv deb gapirganman, bo'yda bo'lganlar deb gapirganman ashi kuni ham. Sizlar Qirg'iziston deb yozgan joyini gapirib menga jo'natyapsizlar. Har xil kommentariyalar, SMS'lar yozyapsizlar. Bunaqa narsalar yozmanglar, bilib, konkret hamma yog'ini bilib keyin yozinglar. Birinchidan, bayroq urg'it kishi haqqi yo'q. Ikkinchidan, urushga talbaga haqqi yo'q. Uchinchidan, Qirg'izistonda poni, aka, ukalar, sportsmen o'rtoqlar, oshno g'aynalar hammasi bor. Men ular bilan yaxshiman, zo'rman. Men ularni gapirganim yo'q. Qirg'iziston aholisini poni gapirganim yo'q. Qorasuvda bo'yda bo'lganlarni gapiryapman. Yana qaytaraman. Qorasuvda bo'yda bo'lgan, ash ishkalda bo'lgan gaplarga gapiryapti, bo'lgan joyga gapiryapti. Bu gaplarda egalari ashlar bo'ladi. Butun Qirg'iziston ahli bo'lmaydi. Meni tushunib bilib bilmasdan yozmanglar unaqa kommentariya. Shu keyin yana nima? Hammaga assalomu alaykum. Rahmat ketdi. Sog' bo'linglar.